non haqida juda ham ko'p ma'lumotlar bor. Nonning aziz ekanligi, muqaddas ekanligi haqida qayta-qayta aytilgan. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda ham, shunchaki borsangiz, tabiblar yoki doktorlar ham yoki parhez bilan buyurilganda ham shu non haqida turli xil ma'lumotlarni eshitasiz. Endi bundan eng birinchi eshitadiganingiz non yemang, non yesangiz o'sha yurak qon tomir kasalliklariga chalinasiz degan gaplarni ko'p aytishadi. Bu haqida suhbatlar ko'p. Bugun o'shanga o'zimizning fikrimizni qisqacha qilib aytib o'tamiz. Mana bizni dasturxonimizda non bor, 4 xil non bor. Bittasi mana bu uchta tomondagi oq non, tandirda yopilgan va pechkada yopilgan nonlar. Bu ikkitasi qora non, qandli diabeti bor saharnilar uchun deyilgan. Bu endi ommatan hamma uchun yaxshi ko'rib yeyiladigan non. Mana bunisi esa suv tegirmonida chiqqan undan va xami turishda bo'lgan tandirda yopilgan uyning noni. Endi mana shu 4 xil nonning qanday farqi bor? Shuni biz hozir siz bilan tajribada ko'ramiz. Demak, boshladik. Mana bu zavoddan chiqqan qandli diabetliklar uchun deb atalgan nonni mag'zini olamiz va uni shunchaki sinash uchun ko'ramiz. Mana ko'rdingiz, bizni o'sha qandli diabet uchun deb magazinlarda sotiladigan, do'konlarda sotiladigan nonning ahvoli mana shunda. Endi bu sizni ichingizga kirganda oshqozon ichak yo'llarida shlaklar, jigarda yog', gepatoz paydo bo'lishiga yoki o'tda tosh paydo qiluvchi, qon tomirlarida tromb paydo qiluvchi non. Buni iste'mol qilsangiz siz albatta davleniya bo'lasiz, insult, infarkt kabi kasalliklarni holatiga olib kelib qo'yishiga sabab bo'luvchi non. Bu birinchisi. Endi ikkinchisi, bu baton deyiladi. Buni ham o'sha qandli diabeti bor odamlarga tavsiya etiladi. Demak, boshladik. Mana buning ko'rinishi ham xuddi shunday holatga kelib qoldi. Demak, bu ham bo'lmaydi, mumkin emas. Bu ham qonda tromb paydo qiladi. Alohida qo'yamiz. Endi uchinchi navbat o'zimizni o'sha liposhkamizga bismillah. Buni biz sevib yaxshi ko'ramiz, ayniqsa ertalabki nonushtada ozgina qaymoq bilan bo'lsa yoki asal bilan, murabbo bilan juda ham shirin ketadi. Har qanday holatda o'zini yesangiz ham juda ham yoqimli bo'ladi. Odam ishtahasini ochadi. Bo'ldi, kamroq oldik, mana isrof bo'lmasin. Mana ko'ring, bu liposhkamiz ham yutqazib qo'ydi. Mana shunday holatga kelib qoldi. Demak, bu ham o'sha o'tda tosh, jigarda yog', qonni quyuqlashishi, insult, infarkt, davleniya kabi kasalliklarni chaqiruvchi. Xo'p, endi Samarqand viloyati Urgut tumanidan kelgan suv tegirmonida bo'lgan tandirda yopilgan, xamir turishda bo'lgan non. Biz mana shundan iste'mol qilamiz. Biz o'zimiz Jizzaxdanmiz, ammo 150 kilometrdan mana shu nonni chaqirtiramiz. Endi bu nonni olib iste'mol qilishimizda bizga buning ichki tomoni mag'izi kerak bo'ladi. Shu mag'izini ajratib olamiz. Mag'izini ajratib oldik mana. Endi xuddi avvalgi nonlar qatorida buni ham xuddi shunday holatga olib kelamiz. Ammo biz buni qancha harakat qilmaylik, o'sha holatga kelmaydi. Ya'ni bu mana bu nonlarga o'xshab mana bunday holatga kelmaydi. Chunki bu mana bu nonning tarkibida hech qanday droja yo'q. Bu non hech qanday zavoddan chiqqan, mil kombinatlardan chiqqan
un emas, bu tegirmonda bo'lgan, kepagi bor, ichida xamir turishi bor va tandirda o'tinga yopilgan non. Shuning uchun mana shu nonni iste'mol qilsangiz sizda yurak qon tomir kasalliklari, oshqozon ichak kasalliklari, buyrak, sahr, insult, infarkt kabi kasalliklar paydo bo'lmaydi mana bu nondan iste'mol qilsangiz. Biz o'zimiz mana shu nondan iste'mol qilishga harakat qilamiz. Endi bu non o'sha aytilgan kasalliklarga hattoki bo'lgan bo'lsa davo ham bo'ladi. Ota bobomiz non iste'mol qilib kelgan, lekin hech kimda o'sha insult, infarkt, davleniya, sahr bo'lmagan, bitta nonni issig'ida bir o'zi yeb qo'ygan desa, mana shu nonni aytilgan. Mana bu nonlarni aytilmagan. Ko'p non bo'lib ketdi. Uzr, sizlarga mana shularni ko'rsatib bermoqchiman. Shunchaki yetkazib qo'ydik.